Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kuni kecha xonanda Sog'diyona o'zining tug'ilgan kunini nishonladi. Bu qutlug' kunni o'zbek shou-biznes vakillari ham e'tiborsiz qoldirishmadi. Xususan xonanda Rayhon dugonasi bilan birga tushgan suratni joylashtirib, uning yoniga ajoyib tabrik yozib qoldirdi. Azizam Sog'diyona, sen men shu paytgacha uchratgan eng ajoyib insonlardan birisan. Men sen bilan butun xavotirim va quvonchlarimni bo'lisha olaman. Bilaman, sen doim meni qo'llab-quvvatlagansan. Rahmat senga, eng yaxshi do'stim. Bugun men seni tug'ilgan kuning bilan tabriklamoqchiman. Doim sog', quvnoq, mustaqil, qalbi boy, yurakdan sevimli bo'lgin. Xudoyim seni asrasin. Quyosh esa o'z nurlari bilan isitsin. Go'zalliging seni hech qachon tark etmasin. Xushomadlar ham. Dugonajon, tug'ilgan kuning bilan. Seni yaxshi ko'raman, deb yozib qoldirdi xonanda Rayhon. Kanalimiz nomidan biz ham Sagdiyanani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilaviy baxt doimo hamrohi bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.